Mana ko'mir tanlamas aqlli kotellarimiz 150 kvadratdan 350 kvadratgacha ko'mir tanlamas kotellarimiz. Mahallani ko'mirini olib olib, qaysi endi kotelga yoqsam bo'larkan buni deyotgan klientlarimizga Ekotermdan aqlli kotellar. Ko'mir tanlamaydi, maydasini ham, yirigini ham, mahallanikini ham, bozornikini ham yoqaveradigan aqlli kotellarimiz. Bitta klientimizga mana hozir 4 ta yuklab berdik. Bu klientimiz bundan oldin ham 20 ta 30 ta olganlar. Xudo xohlasa, effekt yaxshiligi uchun yana davomiy olishyapti. Kotellarimizga garantiyalari bor. 1 yil davomida kotelimiz isitmay qolsa, choklari yorilib ketsa, suv qo'yib yuborsa, bu narsalarga biz javob beramiz. Yil sohasida 7 yillik stajimiz bor. Birinchi qo'l ishlab chiqarish joyidan hamma yo'q o'zimizda. Lazer apparatimiz, gips stanogimiz, listlarimiz qora горячий yangi listda bo'ladi. Рабочий narsa ishlatilmaydi. Ichki holatlari, ba'zi bir klientlarimiz ichlarini рабочий ishlatmaysizlarmi deb. Biz xohlasak ham рабочий ishlata olmaymiz. Sababi lazer stanogimiz рабочий listlarni kesmaydi. Ichki holatlarini, yasalishlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Ko'pchilik ko'rsatmaydi. Men klientlarimizni ko'ngillari xotirjam bo'lishligi uchun ichki holatlari, bitgan holatlari, mana yerda terilgan holatlari. Keyin bizda svarkalar ham контактный svarkalarda quyiladi. Hammamizda. Elektrosvarka ishlatmaymiz. Elektrosvarkadan buni afzalli tomonlari ko'p. Choki baquvvat bo'ladi. Chokini umri uzoqroq bo'ladi. Pastda nomer qoldiramiz, batafsil ma'lumotlarni telefonda beramiz. Manzil o'sha Kirgili eski temir bozori. Farg'ona ichi доставка larimiz bepul.